payg'ambar alayhisalotu vassalom marhamat qilyaptilar mana uchta muhaddisdan rivoyat bo'lyapti juma <laughs> kuni saidul ayyom mana oylarni saidi ramazon saidi eng ulug'i degani kunlarni saidi juma deyaptilar payg'ambar alayhivassalom payg'ambarlarni saidi muhammad aayhi vassalom o'zlari saydul mursalin demak olloh taoloni kunlarini eng saidi bu juma deyaptilar va azamuha allohni huzurida eng hurmatli kun bugun e'tibor qilish kerak

buni tushunib olinglar har doim farz avvalida turadi masalan ertalab ikki rakat bomdod namozini o'qiolmay qolsak olloh asrasin mobodo o'qi olmay qolsak keyin albatta qazosi qilinadi lekin ulamolar aytadiki ming rakat qazo qilsangiz ham o'zini o'rninio olmaydiir o'sha ertalab o'qigani olinmaydi demak buni bolalarga ham sindiringlar uyda ham demak juma shunaqa bayramki rasululloh alayhlo vassallom buxoriyni rivoyatlaridan boshqa hadisda aytdilar har haftada bizga olloh bayram qilib ber dedilar bu bayram mana shu juma bu bayram kuni bu hammamiz uchun bayram bolalarimizga bir narsa olib bersanglaham juma kuni olib beringlar yoki payshanba kuni kechqurun juma kuni albatta ota onalar hayotlari ziyorat qilinishi kerak savobi katta bo'ladi juma kuni ulamolarimiz mana qabristonlarni ziyorat qilishni ham dushanba payshanba juma kunlari deyiladi mana e, bu narsalarni juma kunini bayramligini oilaga singdirish kerak biz o'zimiz bilamiz mana alhamdulillah va fihi hilalin vaideyaptilar shu jumada beshta xislat bor fazilat bor birinchisi nima odam <Kala> alayhilot alloh qur'onda yer osmonni olti kunda yaratib yettinchi kuni juma kunida hazrati odamni olloh o'z qo'li bilan yaratgan mana shu e'tiqod bo'lishi kerak e'tiqod <Sessizlik> bo'lishi kerak shu hazrati odamni olloh taolo o'z qo'li bilan yaratgan birinchi odam birinchi payg'ambar hazrati odam shu kishidan tarqaganmiz haliyam shunaqa johil kishilar bor ekan hatto ba'zi birlari astafillah namoz ham o'qiydiyu lekin e'tiqodi tuzuk emas bittasi manga savol beryapti qori aka deydih bir xilla inson maymundan paydo bo'lgan deydi bir xillar undan deydi bundan deydi nima o'zi qaysi to'g'ri siz namoz o'qiysizmi desam ha jumaga ham boraman deb qo'yadi jumaga borsangiz nima deyapsiz qur'on o'qimaysizmi shak shubhasiz olloh taolo o'z qo'li bilan hazrati odamni loylarini qorib a minturoq tuproqdan a tuproqdan yaratib keyin minsol sol sopol qilib quritib qo'yib va nafaxtu fihi min ruhi o'z ruhidan puflagan hazrati odamni otalari onalari bo'lmagan tug'ilmaganlar ozi olloh o'z ruhidan puflagan shu loyga jon kirgan mana shu hozir bizni jonimiz o'sha jon sekin o'tib kelgan hammamizga mana shu e'tiqodda bo'lmagan odam ming rakat namoz o'qisa qabul bo'lmaydi oldin e'tiqodda o'nglash kerak ko'p aytamiz shunaqa deydi manga shuning uchun sizlarga aytamanki oldin e'tiqod kitoblarini o'qib olish kerak aqida kitoblarini yaxshi o'qib olish kerak demak odam alayhis vaalomni alloh taolo juma kuni yaratgan va jannatdan yerga <laughs> ham juma kuni tushdilar hazrati odam alayhissalom endi ibni kasirda boshqa tarixlarda juda ko'p keladi qirq yil qidirdilar hazrati havo onamizni uzoq qidirdilar bir qancha nimalar keladi va juma kuni vafot qilganlar hazrati odamjuma kuni vafot qilishlari ham juma kuni bo'lgan ekan va qiyomat ham juma kuni bo'ladi dedilar rasulul juma kunida nimani so'rasak Alloh beradi yoshlar ba'zi birlaringlar tushunmayapsizlar oldingi gal domlamizni so'zini yana aytib qo'yaman eshitmaganlar eshitsin domlamiz ustozimiz aytdilar shu juma kunida duodan turib ketadiganlar bir ishini bitirib bitirib oliborib oxirida bir muhr pechat urgizish kerakku u muhrn urgizmasa hech narsa bo'lmaydi hech qayerdan o'tmaydi siz ham xuddi shu ishni qilasiz bilib qo'ying jamoatni duosi qabul bo'ladi bu yerda bilasizlarmi qanaqa ulug'lar bor biz bilmaymiz o'zimiz lekin bizdan million barobar olloh biladigan zotlar bor bu yerda kechasi namoz o'qiydiganlar qol shular omin deganda sizniki ham qabul bo'ladi shuni tushunmaysizlar ko'plaringiz yuguraverasizlar nimaga kelasiz o'zi a duo duoni iligi mag'zi shirin joyi duo ibodat a du ibodatni mag'zi iligi duo dedilar rasululloh ali duo qilmagan bandani olloh yomon ko'radi dedilar rasuloh a ba'zi bir chala mullalar jumadan keyin umumiy duo qilinmagan payg'ambarimiz davrlarida deydi rasulullohni umumiy hadislari bor jamoatni duosi qabul deganlar axir qachon bo'lsa ham qabul bu, bu yerda jamoat yig'ilib qolsa ollohdan so'raydiganlarimizni so'ra rasululloh aytyaptilarki mana juma kunida nimani so'rasang beradi illa atou agar harom narsani so'ramasang o'g'rilik qilishlikni yo zino qilishni alloh sirasin astag'firulloh birovga yomonlikni ham duo qilmanglar falonchiga unaqa bo'lsin bunaqa mumkin emas olloh ekan bugun duo qilsak bizniki qabul bo'lmasligi mumkin olloh qabul qilsin lekin bilasizlarmi o'sha ulug' zotlar har bitta masjidda bo'ladi g'arib yoki bir hech kim bilmaydigan kishilar bor o allohga muqarrab ular judayam ulug' martabadagi zot ana shu zotlar omin deb turadimi siz bilan biz so'raganda siziki ham bizniki ham qabul bo'lib qoladi shunda buni tushuninglar unaqa mana yoshlar ayniqsa unaqa nima yuzaki sathiy bo'lmanglar chuqurroq bo'lish kerak chuqur odam tafakkur qilib bu hadislarni o'rgan tapir tupur qilib ketaverish kerak emas uni va qiyomat kuni ham o'sha kuni bo'ladi minran ya'ni eng yaqin farishtalar ham yer osmon shamol tog' hammasi juma kuni qo'rqib turishar ekan qiyomat bo'lib qolmaydimi deb shunday ulug' kun ekan bu kun shuning uchun bu kunni rasululloh alayhialot vassalam yana aytdilar kaffaratun lima baynahunna tug'shal aytdil mana bu ham hadis 3-chi imom muslimdan ekan imom muslimdan sahih hadis kelgan ekan Imom ahmadda ham bor ekan Musnadda ham bu hadis juma kuni besh vaqt namoz besh vaqt namozingiz va juma kuni u jumadan bu jumagacha qilgan gunohlaringiz hammasi o'chirilib yuboriladi faqat kaboirlarni qilmay yurgan kaboirdan tavba qilgan bo'lishingiz kerak gunoh kabiralardan mast qiluvchi e? ichimliklarni ichishdan harom narsalarni yeyishdan olloh asrasin o'g'rilik zinodan tavba qilgan bo'lishingiz kerak ana yani shunda sizni u jumadan bu jumaga hammamizni gunohimizni olloh butunlay boshqasini mayda gunohlarni o'chirib yuborar ekan yo'q bo'lib ketadi gunohsiz bo'lib chiqib ketamiz shu yerda faqat yolg'ondan g'iybatdan hasaddan tavba qilish kerak mana shunday ulug' kunda turibmiz olloh subhanava taolo juma namozimizni qabul aylasin